Yo, barcha salom. Yo, barcha salom bolalar, sizlar bilan men o'sha Diamond va Adizlar. Bugun biz Granny kartasini o'ynaymiz. Salomlashib qo'y. Salom. Anani o'qiyda tepada yozuv bor ekan bolalar, men o'qiy olmadim. Ha, bunaqa ani zo'r odamlar o'qiy oladi, ham zo'r odamlar shu ishni qila oladi. Non kerakmi? Bitta bor, hova. Simsala mimsala o. Xo'p, endi biz Granny kartasida bu juda ham ko'p ko'rsatgan sizlarga, lekin anchadan beri o'ynamadim. Urushma, ifloslar. Mani urmang. Yo'q, e. Yo'q, unaqa qilish mumkin emas. Ishni ko'paytiradi mashular. Stop. O'ldimmi? Yana kirish kerak, kir. O'qat topdim 25 ta. Yana nima topiladi? Yana nima topiladi? Urchi, urchi, urchi. Valay. Eshitganmisan sen? Sondiqdan, sondiqlarda nima ko'rsang ol. Hech narsa yo'q baribir. Telefon izlaniydi. Telefon izlan. Urma lekin, urma. Qo'ylasin sen. Nima o'tirib olding? Zombi bilan urushtirma tamam. O xonaga kirib ketding, bu ham kiryapti. Chiq. Zombi tuxum yotibdi. Non bor. Bo'le. O, nima bor? Wow, ovqat yana. Ovqat beraymi? Bo'pti, Grand padi o'zi. Sen molga o'xshab o'ldirib qo'yding. Kirib o'pdilar anaqa. Bu xonalarda bir narsa yo'qmi? Richay bormanda keta. Urma, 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 urma. Yur, yur, yur. Tashqariga ham chiqamiz. Videoni basharasiga aniq qilasan. Tashqariga chiqib oldim. Xo'p, endi bu yerda bir narsa topishim kerak. Nima yerda nima bor ekan hozir? Sizlarga balo bormi bu yerda? Ketyapman. Yoningga tushib oldimi billahi? Granny opa qali. Bitta telefon qilib olay. Laym bor ekan, meni ham uryapti. Bu qulfda, uni ochishimiz kerak biz. Faqat qo'lda ochmaymiz. Bolta topib o'shna qilish kerak. Oilasi bilan o'ynash kerak. Bolta, bolta bitta. Bolta, bolta. Shu yana sondiq. Yuqorida ko'payib ketdi, menda beraymi? 21 ta pishgan baliq, 8 ta non, 25 ta anaqa kartoshka pishgan. Qanaqa chiqib olaman? Aka, bitta telefoningizni bering, telefon qilib olay. Farqi yo'q bizga. Yo'q, farqi yo'q bizga deb oynani sindirdim men. Voy, omani. Endi tepagami? 10 ta taxta bor edi. Tepada. Sondiqda bitta. Bittali sondiqmidi? Yo'q, bittali. Ayta, ashta ayni teshib qo'y. Ha, sen boshqa qavatda, ikkinchi qavatdamisan? Ikkinchi qavatda ekansan, nomi o'sha ikkinchi qavatda. Skelet qani? Skelet deb ani Grand qani. Qani sani? Uchinchi qavat yuribdi ekan bu bola. Yo'q, bu sondiqda narsa bo'lishi kerak edi, bilmadim. Bor, menda bitta richay bor. Demak, teshik bor ekan. Bo'ladi. Bitta menda reja bor. Hali bitta xonacha ko'rindi, o'sha yerga kiramiz. Bekingani. Ana shu bekingan joylarda. Qulflab qo'yganman, chiqish ko'rinma. Boshqa joydan ham chiqsa bo'ladi. Ha, bergan zombi go'shtini. Telefonda ham qo'limda turibman. Tushasanmi qayerdasan? Yo'q, Ma, o'sha 25 ta ana kachka bor. Ma ovqat. Qorning ochganmi? Ma, ishmasa yeysan. Yur. Yema, telefon bor ekan. Necha kerak jinni? Mana bitta reja bor. Bitta nima bor ekan deb qiziqyapman, bor. Keta. Skelet. Skelet paqani qayerga yo'qotding? Tashxonaga kirdi. Ketdik, mana bitta reja bor. Mana eshikni ochaylikmi, nima deysan? Mana eshikni ochaylikmi? Ichida nima bor ekan? Narsalarni bitayman, sakrayapman. Aka bitta ketdik. Xullas, bular bizga qiziq emas. Sindir, sindir. Zaborni sindir, zaborni sindir. Yana richay kerak, richay bor, richay bor. Och. Вообще, xullas, biz kachokmiz, kachokmiz, kachokmiz. Kachok, kachok, kachok. Tamam, sen nima qilarding, to'g'rimi? Hammaga xayr bolalar, sizlar bilan men o'sha Diamond va Diesel bo'ldi. Bugungi videoda biz Grenade kartasi o'ynadik va yutdik. Biz kachoklarmiz. Videoda men bolta bilan, men bolta bilan, men bolta bilan. Ana boltani ko'rib olib yerga tashladim. Yo'q, boltani bas, ur deyapman. Videoda oxirida hammaga xayr. Hammaga xayr.